Biz Happy Mood festivali ishtirokchilariga sovg'alar tarqatamiz. Qani, ketdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hozir men sizga to'rtta мужчина ko'rsataman. Undan uchtasini to'g'ri topsangiz, sovg'a sizga. Xo'p? Бенгальские. To'ppa to'g'ri. Birinchisini to'ppa to'g'ri topdilar. Бенгал. Я не знаю. Бенгальская. To'ppa to'g'ri. Keyingisi? Сиамский. Сиамский, to'g'ri. Сиамская. Сиамская. Это сиамская. Сиамские. Buni ham bittada topdilar. Mushuklarni ekspertimisiz deyman. Yo, yo, yo. Uchinchisi? Вислоухая. Вислоухая qanaqa deb nomlanadi ular? Точно не знаю. Скотч deydi. Buni hamma Шотландский biladi. Вислоухий. Да, to'ppa to'g'ri. Scottishni topdilar, шотландская deyiladi. Keyingisi bizada bunisi. Это сфинкс. Это сфинкс. Yaqin keldingiz. Lekin uchtani topdingiz, yutdingiz. Просто harakat qilib ko'ring shuni ham topishga. Buni topolmayaptilar. O'zim aytaveraymi? Mayli. Сфинкс. А, да. Yodimga Сфинкс. tushdi. Вы угадали, поэтому вам дарим подарок от Happy Mood. Tabriklayman, sovg'a sizniki. Sovg'a sizniki, tabriklayman. Katta rahmat. Rahmat kattakon. Mushuk uchunmi deyman. Bu siz uchun. Ha, серьезно? Bo'ldi, rahmat kattakon. Shu sovg'a sizga. Rahmat. Happy Mood tomonidan. Rahmat kattakon. Mana biz sovg'alarni o'z ishtirokchilariga tarqatdik. Mushuklarni juda ham tez topishdi, to'g'risi hayron qoldik. Yana ham ko'proq qiziqarli videolarni ko'rmoqchi bo'lsanglar, bizga obuna bo'lib qo'yinglar.